Alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'llab turinglar, xudo xohlasa. Imkon bo'lsa ikkitadan like bosib turing. Azizbek akamga haqiqiy bodom gullardan, yarichkalardan keldi. O'ta tiniqlar. Bugungi partiyamiz sirap. Imkon qadar qisqa-qisqa narxlarni ham endi arzon dollarda chiqadigan so'mda chiqarib beramiz. Hoji aka, like bosishni esdan chiqarib qo'ymang. Videoni ko'rish boshlab like bosib qo'ying, haqiqiy tiniqlar kelibdi. Olmasangiz ham kommentariyaga havas qildik deb yozib o'tib keting. Xudo xohlasa zo'rlar Azizbek akamda. Azizbek aka, bugun obunachilar bir xursand qilasizmi? Obunachilarga bugun han deb turing. Bir 6 partiya, 7 partiya qo'y qo'yib beraman. Faqat han deb turing. Zotga baqishadi, zotga go'shtga yo'nalishiga ham bor. Xo'p, birinchi partiyamizga zotga. Zotga, xudo xohlasa. Necha dona birinchi partiyamizga? 5 dona, xudo xohlasa. O'ta tiniqlar. Bitta tiyanshan ham bor ekan. O'sha bir ko'raylikchi bir. Ushlab ko'rsatingchi, videoda katta ko'rinaveradi. Живойni ham ko'rishsinchi qani. Yosh qanaqa buni? Ikkitishmi, to'rtishmi? Qo'zi bu hali. Qo'zimi hali bu gavdaga? Qani bir tishini ochib ko'rsatingchi. Kishilik bu. Qo'zi emas shekilli, ikkilanyapsiz ochgan, ha? Mana aka. Qo'zi ekan, gap yo'q. Haqiqiy tiniq ekan. Bo'y basti ham bir 85 turaveradi, ha? Yana o'sadi bu qo'y abla. Metrajni bo'lar ekan, xudo xolasa. Haqiqiy yasham. Haqiqiy qarang, badan. Zo'rlar degan. Qo'l yetmayapti bunashlar beliga, yo'g'onligidan. Haqiqatini oling, baraka topasiz. Qolgani ham boshqa bir xil. Bular yosh oyligi necha oylikka beramiz? Maslahat ular shakka beramiz ular. Shak, ikki tishdan ha, xudo xohlasa hammasi. Beshovi ham bitta tiyanshan qo'zi, qolgani ikki tishdan ha, xudo xohlasa. Oling mana ikki tishlardan aka. Ikki tish qo'ydi, o'zi jinni ham sotmaydi, bir kelib qolibdi-da. Haqiqiy ikki tishni sotgan odam o'zi adashadi. Endi meva kirgan daraxtni kesib tashlagan deganday gapda. Bo'ylarini 80-85 ga olaverasizlar. Eng muhimi yeb-ichishlari zo'r, sinovdan o'tgan garantiyalari bor. Bir hafta garantiyasini beradilar. Oling, baraka topasiz. Bitta yaxshi qo'chqoringiz bo'lsa, qo'chqordan qo'shib balog'ani tavsiya qilaveradi jigitlari. Narxlari ham o'ta qulay, o'ta arzon. Eng muhimi 12 ta viloyatga dastavkasi bormi ya? Xudo xohlasa obunachilaringizga 12 ta viloyatga dastavkasini qilib beraman. Xudo xohlasa birinchi partiyamizga xudo xohlasa 5 dona zo'ridan kelgan mablag'. Zo'r dedim, maqtayapsiz. Narxi ham zo'rmi? Narxi ham zo'r ular dollarda sotilmaydi, so'mda sotaman bugun. Necha puldan bo'lsa berib yuborasiz? Bir joyda bo'ladi, qisqa qilib qo'yaman. Endi obunachilaringizga 8 dan desam meni urib yuborishadi. Qo'y uka deydi. Imkoni bo'lsa videoda uratdi ular. Ha, imkoni desa o'zi yozib qo'ysa bo'ldi. Ablahat buni cho'zib o'tirmaymiz uka. Cho'zib o'tirmang, bitta gap gapiraman. Tangaldan. Marcha gap gapiraman bugun. Bo'ladigan ishtonchi. 12 ta viloyatdan deb turing. 7 million so'mdan berishadi. Dastavkasini ichida qilib beraman. Bo'ldi, 12 ta viloyatga 7 millionni olishadi. Sunnatiga bir nima o'tib berasiz-da baribir, ha? Zo'r bo'ldi, ablahat 7 million. Ya vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'lsa arzon-da, yo'l kira. 12 ta viloyat bilan vodiyning farqi bor-u. Boshqasini qo'lida bu 8. Siz obunachilaringizga bosim 7 milliondan. 12 ta viloyatga dastavkasi qimmatga chiqadi. Vodiy bo'ylab Toshkentga arzon-u. Bo'ldi, sizning gapingiz yerda qolmasin. Kelishadi, kelishadi. Telefon qilinglar, 12 ta viloyatga 7 million so'mdan vodiy Toshkent bo'ylab bo'lsa sunnatiga chiroyli qilib o'tib beriladi. Videoda o'tkazib yubormasdan kuzatib davom etinglar. Zo'r-zo'rlar chiqadi. Bundan ham zo'rlar, bundan ham arzoni bor. Partiyalarimizga haqiqiy kashdan 100 liklari, ha, Azbekada xolisa. 100 ga kelgan. 100 ga 200 lik, ha, soni necha dona? Soni 6 ta. Soni 6 ta. Bitta qo'chqori ham bor. Bir dona qo'chqori ham bor. Qo'chqor ham shu zotdan ekan, ha? O'ziga xillanganda xolasa. Oling, haqiqiy baraka topasiz. Haqiqiy tiniqlar bu quyoshda, novvat rangga o'xshaydi, ha? Novvat sutab qo'ymadingizmi ustiga? Yo'q, novvat rang bular. Juda bo'lakcha ham bo'ladi, haqiqiy. Oling, baraka topasiz. Hammasi zo'r. Buni hozir bittasini maqtasam, bittasi xafa bo'lib qoladi. Hammasi zo'r, hammasi siniq. Qo'chqori ham shular bilan pashti bir xil ekan, ha? Qo'chqori ham birga kelgan. Qo'chqori ham birga kelganmi? Ha. Soni 6 dona, bir dona qo'chqor, 5 ta sovliq, bitta qo'chqor. Yosh oyliklari? O, bular shak o'tgan, shak bular. Shak, ha? Ha, shu yetishib. Xolasi tish yoryapti, ikki tishga o'tyapti hammasi. Oling, haqiqiy baraka topaveradigan joylarni. Eng birinchi bolasini o'zim qo'shib ko'paytiraman deganlar. Qarang, qo'chqorim bor meni deganlar 5 ta sovlig'ini o'zinglar sotaverasizmi? Qo'chqor qolsin, 5 ta sovlig'ini olaman, o'zimni yaxshi qo'chqorim bor deganga. Sotaveraman, ammo qo'chqorni ham olishsa yutadi. Ya endi uyda qo'chqori borlar, qo'chqor kerak emas. Sotaveraman. 5 ta sovlig'ini отдельно ham chiqarib beraverasiz, xolos. Oling, haqiqiy baraka topadigan variantlari. Qo'ybastlar 80 плюс минус ga beraveramiz. Yosh oyliklari ikki tishga o'tyapti. Haqiqiy tiniq. Qo'chqori yo'q, endi shu ishni boshlayap turganlarga mana bitta qo'chqorni qo'shib qo'yibdilar. Shunisi qo'chqor. Qolgani hammasi urg'ochi. Ko'paysinlardan. Kuziga bular hali yelin saqlasa 1000 dollardan tepada bo'ladigan narsalar. Ko'chak. Bitta yarimtasini ushlab ko'rsatingchi. Ha, bu narsa bo'y bastlarga ko'rsinlarchi. Mana. Haqiqiy yarti yarti etadi ya. Shuni ham bitta ko'rsating, shuni. Shuni ham bir ko'rsatingchi, реальный bo'lsinchi. Ikki tishga chiqibdi shunisi. Tishakka chiqibdi. Mana shuni ham qarang. Nima deyapman? Bir-biridan go'zal hammasi. Qani? И Qo'zi ekan bu hali. Qo'zi endi tusharar ekan. Shuni yozyapti. Nima Olim. Hammasini ushlab ko'rsataman obunachilarga. Ya video cho'zilib ketadi. Miltiqlab qo'y yo'q. Mana. Video qilib tashlab ko'rsatib beraverasiz. Obunachilar. Qani, ko'rsatingchi. Maqtaverib, maqtaverib, shu kuni 1000 dollar demasangiz bo'libdi oxirida. Buni qarang, haqiqiy go'zal. Oling. Shuni ham ko'rsatingchi. Mana obunachilar. Shuni yorib qolibdi. Nima deyapti? Hech kim birovga tushqazadi. Haqiqiy. 1000 dollar sotadi bu qo'ylar bilan 1000 dollar. Boshqasi shuni Haqiqiy go'zal. Qo'yda qarang. Haqiqiy og'a odam haqiqiy baraka topadigan joylardan. Oling, baraka topasiz. Endi shu ishga o'tyaptigan bo'lsangiz, oltitasini tavsiya qilamiz. Agar o'zingizda yaxshi qo'chqor bo'lsa, qo'chqorni qoldirib 5 tani olsangiz ham bo'ladi. Haqiqiy ishqibozlari bu. Go'sht yo'nalishida emas. Bular yonig'a bolasi tushsa 1000 dollardan tepada bo'ladi. Eng muhimi yosh. 5-6 yil haqiqiy bolasini olaverasiz. Narxi ham qulay deyaptilar. Narxini nechi pul qilib berasiz? Bo'ladigan. Bu narxini ha deb turing. Dollarda sotmaymiz, so'mda sotamiz. Bo'ladigan qilib gapim. Bitta. 6,5 dan deyapman. 6,5 dan, ha? 6,5 dan berisi 12 dollarga доставка sini qilib beraman. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'lsa-chi? Kelishtirib beraman. Nechi puldan kelishtirib berasiz? Telefonda kelishib qo'ya qolaylik. 100 dan tushib beraman uka. 100 kammi? Bo'ldi, 200 dan qilib beraman. 6 300 000 dan, ha? 6 million 300 dan berishadi, vodiy bo'ylab доставка sini qilib beraman. Bo'ldi. Toshkentgacha bo'lsa ham Toshkentga bo'ladi. Davr. Mayli, Toshkentga davr. 6 million 300 dan ketaveradi, gapni eshitib turing. Samarqand, Buxoroga bo'lsa 6,5 dan. Bo'ldi. Voy baraka. Qilsa sunnatiga yana o'tib beradilar. Sunnat. Ko'ngillarga yo'l toping, arzonroq qilib beradilar. Haqiqiy tiniqlar, haqiqiy go'zallar. Ishqibozga tavsiya qilamiz. Uchinchi partiyalarimizga ham haqiqiy kashtan o'ta udorlar, o'ta tiniqlar. Sariq ishqibozlarga sarig'idan ham bor ekan. Kashtan ishqibozlarga kashtanlar. Olavering, haqiqiy baraka topaveradigan joyga keldik mana. Soni nechta, Azizbek aka, uchinchi partiyamizga? Soni 8 ta. 8 dona. 8 dona, Xudo xohlasa. Yosh oyliklar necha oylikka Yosh beramiz? oyliklari oldi tishi buzyapti. Oldi tishi buzyapti. Ikki tishda bersa bo'lar ekan. Ha, ikki tishga bersa O'ta bo'ladi. sinoqlari haqiqiy bu yil mana meva kiradigan daraxtda bular. Dehqonchasi tushuntirgan. Oling, haqiqiy baraka topasiz, o'ta zo'r, o'ta uzoq. Haqiqiy baraka topaman, chorvachilikqa qiziqdim, sal foyda qilay, pulim ko'paysin deganlarga tavsiya qilamiz. Haqiqiy zo'rlari. Soni ham 8 dona, bitta, ikkita emas. Oling, baraka topasiz. Pulimga pul qo'shilsin deganlarga tavsiya qilamiz-da buni. Pulimga pul qo'shilsin, sal pulim o'sib tursin deganlar olinglar, haqiqiy baraka topaveradigan joylaridan. Yosh oyliklari hop ikki tishga yaqin, ikki tishdan, bo'ylari 80 плюс минус dan. Olaverasizlar. Haqiqiy baraka topasiz. Uyingizga borib tushganda ham havas qiladigan narsalar. Buni qarang, 8 tasini bitta sotasizmi, bitta-bitta sotilaveradi. Ikkitasini bitta kelgan, bitta sotsa ham bo'laveradi. Xudo xohlasa bitta sot, bitta xaridoringiz bo'lsa sotaveraman. Dona olganga ham ish bitadi, Xudo Dona xohlasa. olgan ish bitadi. Xudo xohlasa 8 ta olganga ham ish bitadi. Nechi puldan? Ish bitmay qolmaydi. Oldi 6 million so'mdan deyapman. 6 million so'mdan Ha. sunnatiga qancha o'tib berasiz? 100 ming so'mdan o'tib beraman. 100 kamda, 100 Mart odam bo'lsa 200 mingdan o'tdim. 58 dan. 58 dan. Vodiy bo'ylab Toshkentga bo'lsa-chi mana. 100 da o'tdim. Yana 57 dan, ha? 57 dan deb turib. Ammo boshqa o'tolmayman. Vodiy bo'ylab Toshkentga 57 dan. O'zbekiston bo'ylab Samarqandga deb turing. Samarqand, o Buxorolarga deb turing. 58 dan. 58 dan. Telefon qilsa yana o'tib berasiz, ha? Telefon. Gapni eshitib turing. 58 dan ketdi. 12 ta viloyat. Bo'ldi. Bor Gapsiz yo'q. Telefon qilib ulgurib qolaverasizlar. Telefon qilsin. Videoni o'tkazishga shoshilmang. Undan arzonroqlari ham bor. Puli yengillari ham. Birinchi partiyaga to'rtta qo'yim yoqdi Azizbek, menga chiqazib yuboring desa, chiqarib bermasa menga telefon qilaverasizlar. 12 ta viloyatga mana shu 4 dona ham chiqarib beradilar. Haqiqiy go'zallari, yuzga yuzliklari. Oling, baraka topasiz. O'ta tiniqlar kelibdi. Ikkita mana navbat rangli, ikkita mana hisorini yuzga yuzliklar, kashtanlar. Kashtan, Ko'z ikkita hisori. Ko'zni quvnatadiganlari kelibdi, Azizbek aka, xolasa. Ko'zni quvnatmaydi, ko'zni yig'latadiganlar keldi. Yo'q, a? Ishonaver. Narxichi, narxi ham cho'ntak yig'latmaydi ish qilib, ha? Bugungi telefonni menga qaratingmi? Bugungi bemasa qo'y ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Yo'q, xudo xolasa. Bemasa qo'yni o'zi yo'q. Nimagaki men yaqqan qo'yni olganman. Deqqanlamash qo'ydi bor-ku, 5,5 dan aytdi. Ishonaver. 5,5. Ha. Akabaga qaramasdan men 100 ming, 150 ming qo'shib olganman. Ishonaver. Oy, Ammo 5,5 pastida olganman, uni aytmayman qanchada olganimni. Lekin bu qo'ylarni sotaman. Yengil berasiz, xudo xolasa. 10 yil bolasini olaman degan odamga shuni sotaman qo'ylarni. Tavsiya qilasiz, Tavsiya 4 dona. Yosh oyliklarni necha oylikka beramiz? Yosh oyliklarimi? Xo'p, 8-9 oylikka olsin. 8-9 oylik kuziga qo'chqor qo'shsangiz qo'shasiz, qo'shmasangiz qo'chqorni o'zi topib olaveradiganlar, haqiqiy go'zallar. Haqiqiy tiniqlar. Bitta yarimtasini ushlab ko'rsatingchi. Bu mana uzoqdan olaman, bu yaqindan ko'rsatsangiz, bu qarang. Qani? Shokolad bor, qora shokolad. Ana o'zi-ku. Bu qo'ydi qara. Quloqlari, sirg'alari ham bor ekan, sirg'asi. 0 sirg'a ham ko'rinmayapti quyoshdan, qarang. Ishonaverim. 0.47 ekan. Buni obunachilar shamponda yuvamiz, sovunda yuvamiz dedi. Oldini ko'rsating, qo'ydi, hali oldini ko'rsatgan yo'q, to'shlarni. Qani? Qo'ydi qara. Tishini ham ko'rsatingchi, tishini bir. Qo'zimi rostdan? Qo'zi. Nima deyapti? Qo'ziman deyapti, qo'zi. Qo'ydi qara. Oling, haqiqiy baraka topib, haqiqiy tiniqlari. 4-chi martaga 4ta yoqdi-da, to'rini olib qo'ying, haqiqiy o'ta tiniqlari. Bitta yarimtasini ushlab ko'rsatasizmi? Olib chiqingchi raqamni. Kallani qarang, kalla garbonos qarang, mana kallani. Hamma yoqni. Obunachilar, Hammasini agar mash qo'ydi olmasalar, agar ishonaveringlar. O'ng quloqda qizil sirg'alari bor ekan, to'rovini ham. To'rovini yapsiz. Qizil sirg'asi bor, abla. Oldim azbe desa to'rovi ham yetib boradi, 12ta bo'ladi. Necha puldan bo'lsa boradi. Bulardan qisqa qilib video cho'zilmasin. 5800 dan deyapman. Bitta gap gapirib qo'yganda oldi qochdi qilmaylik. 5 milliondan berishadi deb turib 12 ta davlatga ketdi. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga, 12 ta davlatga. 12 ta viloyatga ketdi. Viloyatga ketdi. Uzr ama 12 ta viloyatga dastavkasini qilib beraman. Mashinalar shayda tayyor. Tayyor, ha. Baraka deb lakasiz zakalatishsa bo'ldi. Baraka deb zakalatishsa bo'ldi, ketdi mana. Bo'ldi. 5 million so'mdan telefon qilib ulgurib qolinglar. Bu ham qimmat deganlarga bundan ham arzoni bor. Videoda o'tkazishga shoshilmang. Keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Haqiqiy chorvachilikqa endi qiziqyapti turganlarga mana oxirgi partiyasiga 8 dona o'ta go'zalini tavsiya qilamiz. 8 dona bari urg'ochimi bularni? Hammasi urg'ochi. Hammasi urg'ochi. 8 donasi urg'ochi. Bitta ko'k, bitta oq. Qolgani kashtanlardan ekan, ha? Kashtan. Mana. Bo'ybastlarni nechiga beramiz bularni? 75 ga olishaveradi. 75 ga. 70 ga ham 70 ga olishsin, bo'pti, 70 ga. 70 ga. 75 deb tortib cho'zib tursam 75 chiqmasa bo'lmaydi. 70 ga olishsin mana. 70 plyus minusdan olaverasizlar. Yosh oyligi nechalik? Yosh oyligimi? Xo'p. 8-9 oylik. 8-9 oylik, ha? O'ta tiniqlari oling, baraka topasiz. Haqiqiy go'zallar. Buni 8 tani bitta tavsiya qilamiz. Bitta mana shu oxirgi partiyada 8 ta qo'zlar menga yoqdi Azbekdan 12 ta viloyatga dastavkasi ichida qilib yetkazib beriladi. Eng muhimi bir partiya keyin bir partiya olib qo'ying yutasiz. Puli ham o'ta qulay, o'ta arzon qilib beradilar. Ulgurib qolinglar. Bunaqasini ha deb terib olish oson emas. Go'zallari, haqiqiy tiniqlari. Bitta yarimtani ushlab ko'rsatingchi videoda katta ko'rinadi. Badanni orqaga qaytmaydi. Mana. Haqiqiy. Oldiga bossa bosadigan orqaga qaytmaydi. Ishonaver. Hozir iminni to'ygan qo'zi bor. Yemin yeb turgan, o'tishib beraveradi. 3-4 oylik qo'zi ham videoda shunday ko'rinaveradi. Videoda hammasi shunday ko'rinaveradi. Lekin ustiga kelib ko'ring, farqini bilasiz. Abla, qo'zi bilan qo'zini farqi bor ekan. Farqi bor, ha. O'z yoshida ham farqlab olsa bo'ladi. So'rang, o'sha 3 million, 2 million 800, 2,5 million, 3,5 million qo'yilyapti qo'zilarni yoshi necha oylik desangiz, 2 oylik, 3 oylik deydi. Bu eng kami 7-8 oylik variantida, bo'ybastga shamollaganda 7-8 oylikka beraylik. O'ta tiniqlari, o'ta Havasga boqadiganlar. Necha puldan bo'lsa beraverasiz endi oxirgi partiyaga narxini. Buni cho'zib o'tirmayman, nimagaki buni sotish kerak, xudo xohlasa klientga ishlayman. Bitta gap gapirib qo'yaman. Gaplashib turing. Bo'ladi. Bitta gapiraman. Ha. 4,5 million so'mdan 12 ta avlodga ketdi 8tasi. 4,5 million 4,5 so'mda. million so'mdan ketdi. Omma bitta ikkita olaman degan odamga telefonda kelishamiz. Bo'ldi, gap. Va baraka. 4,5 million so'mdan оптом ga ketdi. Hop, tanlab olishga plyus minuslar bor. Telefon qilib o'zi ko'rganda hammasini olib qo'yasiz 8tasini. Videoga like bosib, bizning kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham zo'rlar, bundan ham arzonlar keladi hali. Menga unga qaratim. Obunachilar, bu partiyalar bilan to'xtab qolmaymiz, xudo xohlasa. Bu so'nggisi emas, yana ertaga indin keladi yana. Videoga Faqat chiqmaganlar ham bor ha. Videoga chiqmaganlar bor, qo'chqorlar bor. Telefon qilib qo'chqor menga kerak deyishsa, men alik qilaman. Ofisani bir 100 tacha bor ekan-da. Yuztacha bor. Faqat zo'rlari menda. Puliga chidasa bo'ldi obunachilar, dangalga. Zo'ridan ko'rsating menga. 100 ming, 200 ming qimmatdan desangiz ko'rsataman. Bo'ldi, telefon qilib aloqa chiqasizlar. Kelib ko'ramiz deganlarga manzil Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida.